بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Aziz birodarlar, qadrdon aka uka opa singillar, bugun 7-chi qism darsimizni boshlaymiz. Tavhid ilmi to'g'risida Imom Abu Hanifa, Imom A'zam mazhab boshimiz qalamiga mansub Fiqhul Akbar kitobini inshaalloh robbil alamin ko'rib chiqayotgan edik. Muqaddima Abu Hanifa haqlarida kitobning shorihi bo'lgan Mulla Aliyul Qori rahimahulloh haqlaridagi fikrlar, ya'ni xarakteristikalarini qisqacha muxtasar avvalgi suhbatlarda eshitib ko'rib chiqdik. Undan keyin fanga kirish, ya'ni tavhid ilmi matnlari yozilishligida ummatning ehtiyoji, maydondagi turli ya'ni fikriy aqidaviy xuruchlar yuzaga kelganligi, ahli sunna val jamoaning aqidasiga xuruchlar ko'payganligi sababli islom ummatining ulamolari, a'lomlari mana bunday matnlarni yozib, ahli sunnaning aqidasini muhofaza qilishlikka bel bog'lashganligini keltirgan edik. Mana shu o'rinda yana bir munosabatlarni ham, ya'ni kalom ilmi ro'baroga chiqqanligi, tavhid aqida ilmlariga oid fanlarning bir nomini kalom ilmi deb o'sha davrlarda nomlangani, chunki kalomga oid falsafiy mantiqiy qarashlar har doim islom aqidasining yonida parallel zikr qilinganligini keltirib o'tgan edik. Shuning uchun Ali al-Qori rahimahulloh bu kitobning sharhiga kirishishdan oldin kalom ilmi to'g'risida salaf ummatning fikrlarini keltirdilar. Aksar hadis ulamolari, ko'p mujtahid olimlar kalom ilmini harom ekanligini, u bilan shug'ullanishlik faqat va faqat shubha va shakni maydonga olib chiqishligini, kalom falsafa ilmlarining oqibatida islom ummatining orasida faqat va faqat tortishuvga majol ro'baroga chiqishligini aytganini keltirgan edik. Undan keyin Imom G'azoliy, ya'ni hijratning 6-chi sanalari, 5-chi 6-chi sanalariga kelganda kalom ilmi haqidagi mujodalalar to'g'risida Abu Hamid al-G'azoliy Hujjatul Islom rahimahullohning taftishlarini, ya'ni tartiblarini keltirganlarini aytgan edik. U kishi Tahafutul Falasifa degan asar yozganlar, aynan falsafaga oid, kalomga oid, kalomning harom turi qanaqa bo'ladi, kalomning makruh turi qanaqa bo'ladi, muboh turlari qanday bo'ladi, qachon kalom ilmi farz kifoya bo'ladi, qachon farzi ayin bo'ladi degan taftishlarni keltirib o'tgan edik. Undan keyin Ibn Rushdning Tahafutut Tahafut degan kitoblari, ya'ni falsafaning cho'kishi degan kitobga cho'kishining cho'kishi deb raddiya yozganlari, kalom ilmi aqida masalasida chuqur ketiladigan ilm emas, qachon maydonda xavorijlar, mutazilalar, murji'alar ahli sunnaning fikriy qarashlariga muxolif o'laroq aqliy malakasini muqobil qarshi qo'yadigan toifalar paydo bo'lsa, ana o'shanda islom aqidasini himoya qilish, ahli sunna val jamoaning tushunchalarini himoya qilish uchun ma'lum bir jamoaga kalom ilmini o'rganish vojib bo'lishligini xulosalagan edik. O'sha xulosalarni davomida inshaalloh robbil alamin bugun matnga kirishamiz. Qisqaroq bir muxtasar fikrlarimizni toza yangilab olishlik uchun avvalgi suhbatning kelish mobayni jarayonini inshaalloh robbil alamin qisqacha aytib o'taman. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramada payg'ambarlik risolatini olib kelgan paytlarida ilk avval odamlardan iymonni talab qildilar.
Ya eyyuhannas, kulu la ilahe illallah dediler. Ey insanlar, Allah'tan özge ilah yok denler dediler. İlah kelimesi uluhiyet. İnsan ibadet kılıçlikke layık bulgen zat yegane Allah ikelliğini davet kıldılar. Ve bu davetini akli meleke bilen tefekkür kılıçlikke yani mecal koymadılar. Menge kili yaptı vahiy. Onu ana şu vahiyge iman keltirişliklerden talep kılınadı dediler. Ve iman keltirgen adamlar iman keltirgen künüden başlap musibetke ro'baro bo'ldi. Ular o'sha imoniy ta'limotni 13 yil Makka mukarrama davrida, Makka davrida, Makki davrida iymonni o'zini mustahkamlashlik vazifasini ado qildilar. Keyin 13 yildan keyin Madinaga hijrat bo'ldi. Madinada ansorlar va boshqa bir qancha arab qabilalari iymonga keldi. Makka fath bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan dinni o'rgangan sahobalarda diniy tushunchalar masalasida muammo chiqmadi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'rgatgan ta'limotlar odamlarni ixtilofdan qutqaradigan ta'limotlar edi. Va falsafadan, kalom ilmidan, aqli, ya'ni faqat mujarrad aqlni o'zi bilan bahs qiladigan bahslardan qutqargan edilar. Sahobalar orasida ham bahslar bo'lardi. Matinga tegishli, dalilga tegishli, hattoki oyat qiroatlaridagi turlilikka tegishli bahslar bo'lardi. U bahslarning yechimi Nabiy sallallohu alayhi va sallamga chiqqan zahoti yechimi ko'rsatilardi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir kuni masjiddan o'tib ketib tursalar, bir odam qiroat qilyapti. Qur'on qiroat qilyapti, namoz o'qiyapti. To'xtadilar-da kirib, haliga odamning namoz o'qib bo'lishligini kutdilar. O'qib bo'lgan zahoti yoqasidan ushlab, "Sen nimaga bunaqa qiroat qilyapsan Qur'onni?" dedilar. Haliga odam aytdiki, "Hakada yuallimuna Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Bizga Rasululloh mana shunday ta'lim berganlar." dedi. Keyin Hazrat Umarni jahllari chiqdi. "Qanaqasiga bu qiroatni men mana bunday o'qiganman?" deb sudrab Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga haligi kishini obordi. Shunda payg'ambar alayhissalom haligi odamga qiroat qil dedilar. Qiroat qildi. Nabiy alayhissalom hakada unzilna dedilar. Yoki hakada unzila alayya dedilar. Menga mana shunday nozil bo'ldi dedilar. Umarga qarab sen qiroat qilchi dedilar. Aynan o'sha surani Umar qiroat qildilar, boshqacha qiroatini qildilar. Qilganda payg'ambar alayhissalom xuddi shunday nozil bo'ldi menga dedilar. Shunda Hazrat Umar sig'dira olmadilar. Qanaqasiga Allohning rasuli? Qanaqasiga? Deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom Qur'oni Karim 7 ahrufda nozil bo'lganligini aytdilar. 7 ahruf bu ulumul Qur'onda alohida keladigan fan. Bu bilan muammoni yechdilar. Shu masala endi ko'tarilmadi. Nabiy alayhissalotu vassalomga iymon keltirgan zotlar payg'ambar alayhissalotu vassalomning tasdiqlari bilan Qur'on qiroatining bir necha turuqlarini qabul qilishdi. Hazrat Umarning biroz jahllari chiqqanda payg'ambar alayhissalom ko'kraklariga urib Umarni "Ya Umar, ibadish shayton" dedilar. Shaytonni uzoqlashtir. Shaytonga hay ber dedilar. Bu vahiy mana shunda. Qur'oni Karimning tilovati biz o'qib turgan mushaf bilan chegaralanmaydi. Mana shuni ham to'g'ri bilib qo'yish kerak. Qur'on bu ummatning sodirida, qalbida 1400 yildan beri yetib kelyapti. Bundan keyin to qiyomatga qadar bu ummat Qur'onni qalbida tashiy oladigan qobiliyatga ega. Avvalan misol keltirganman, hozir mana shu daqiqada yer yuzidagi barcha Qur'on mushaflarini olib dushmanlar uni yoqib yo'q qilib yuborsa, bir kunga qolmasdan bu ummat Qur'onni qaytadan tiklab qo'ya oladi yana mushafini. Chunki Qur'on bu ummatning qalbida yot. Yotma-yot qiyomatgacha davom etadi. Bu bitta misol, ya'ni sahobalar davrida bunga o'xshagan muammolar bo'lgan zahoti yechildi. Keyinchalik islom kengayib, islomga boshqa madaniyat, boshqa falsafa, boshqa
ta'limot bilan katta bo'lgan odamlar kira boshladi. Ularning o'zlarini eski tushunchalari, falsafiy qarashlari, madaniy kelib chiqishlari islomga kirganlaridan keyin yo'qolib qolgani yo'q. Ular endi so'raydigan payg'ambar yo'q. Endi dinlarini aqliy mushohada bilan tushunishlik uchun turli xil savollarni, sahobalar davrida berilmagan savollarni berishi boshlashdi. Bu dastlabki 3 asr. Nabiy alayhi salatu vasallamning sahobalari, undan keyingi tabi'iylar davri, tabaa tabi'iylar davrida xuddi laboratoriyada paydo bo'layotgan viruslarga o'xshardi. Buni ulamolar bilardi, mutaxassislar ko'rib turgan edi. Ommaga sarayon qilmaganligi uchun, tarqalib ketmaganligi uchun laboratoriya, ya'ni laboratoriya xonani o'zida mushohada mujodalasini qilib turishdi. Keyin dunyo kengayib ketib, islom ummati butun dunyoga o'zining da'vati bilan maydonga chiqqanda, orada o'sha fikriy qarashlar, falsafiy tushunchalar islomning matnlariga hujum qilishi boshladi. Ana o'shani mujohadasi, mana ta'limotni muammosi islom dinining asl matnlarini yozib kelajak avlodga buni mana asl matn, bunga ko'ra sizlar e'tiqod qilinglar deyishlik ehtiyojini tug'dirdi. Mana shu ehtiyoj islom ummatining mana bunga o'xshagan matnlarni yozishligini talab qildi. Mujtahidlar, katta-katta olimlar bu masalalarni yechishlik uchun urinishdi. Abu Hanifa rahimahulloh al-Fiqhul Akbarni yozdilar. Imom Tahoviy Aqidatut Tahoviyani yozdilar. Undan keyin Ta'vilot ahli sunna, ya'ni keyingi avlod 4-asrga kelganda butun islom ummatini ichida ahli sunnaning jismoniy ma'noda, ya'ni quvvat, askariy quvvat ma'nosida kuchi kamayib qoldi. Kuchi kam bo'lib turganligini fursat g'animat bilgan dushmanlar, xoh u ya'ni yahudiy tashkiloti bo'lsin, xoh nasroniylarning tashkiloti bo'lsin, ular islom ummatida asl, ya'ni mag'iz bo'lgan ahli sunna val jamoaga zimdan hujum boshlab yuborishdi. Shi'alar bo'lsin, mu'tazilalar bo'lsin, jahmiylar, jabriylar bo'lsin, murji'alar bo'lsin, hammasi ahli sunnaga hujumni boshladi. Ana o'shanda Imom Maturidi, Imom Ash'ariga o'xshagan ulug' zotlar astoydil bo'lib maydonga chiqishib, o'sha boshqa toifalarning fikrlariga qarshi kitoblarda o'shanga bag'ishlashdi. Imom Maturidining Ta'vilotu ahli sunna degan kitoblari bor. Ta'vilotu ahli sunna tafsir bu. Tamomila ahli sunnaning fikriy qarashlarini o'rtaga dalil asosida qo'ydilar. Va o'sha zamon odamlari mujodala maydonida, bahs maydonida, masalan, bir mu'tazila jamoasi bilan ahli sunna bahs qildi desa, mu'tazila jamoasi bilan ahli sunna o'rtasida bahs bo'ldi desa, mu'tazila kim bo'lishdan qat'iy nazar, ahli sunna deganda Imom Maturidiy va Imom Ash'ariy tushunilgan o'sha davrlarda. Bugun nima deyshyapti? Al-Maturidi laysa min ahli sunna deyshyapti. Imom Maturidiydek aqidaning imomi, peshvo zotni bu ahli sunna emas deyshyapti. Shuning uchun birodarlar, bugun bu narsaga ehtiyoj borligi uchun yana qaytadan murojaat qilyapmiz bu kitoblarga. Demak, keyingi ummatning orasidagi ta'lim muammolarini yechish uchun ulamolar bu kitoblarni yozishlikni zarurat deb bilishdi. Demak, o'sha kalom ilmi naqadar yomon razil sanalsa-da, lekin maydonda kalom ilmi bilan qurollanib olgan dushmanga qarshi o'zining quroli bilan javob berishlik ehtiyoji tug'ildi. Mana bu ehtiyojni, ya'ni avvalgi, ya'ni darslarimizda xulosasini men bugun qisqaroq qilib aytib beryapman. Bugun inshaalloh robbil alamin Al-Fiqhul Akbar kitobini ilk matnlarini boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aslu at-tauhid va ma yasihhu al-i'tiqadu alayhi. Birinchi matn bu. Aslu at-tauhid ay hadha al-kitab asasu ma'rifati at-tauhid al-haqqi ala wajhi as-sawab. Aslu at-tauhid degani
tavhidning asli bu kitob shunday kitobki hadal kitob bu kitob tavhidning asli va unga e'tiqod qilishlik durust bo'lgan narsalar haqida so'z yuritadi. Tavhidning asli haqida so'z yuritadi va e'tiqod qilishimiz lozim bo'lgan narsalar haqida so'z yuritadi. Mana shu o'rinda bir hikoyani keltirgan ekanlar. Hukiya an Abi Hanifata rahimahulloh anna qauman min ahli al-kalam aradu al-bahth ma'ahu fi taqrir tawhid ar-rububiyyati. فقال لهم أخبروني قبل أن نتكلم في هذه المسألة عن سفينة في دجلة تذهب فتمتلئ من الطعام والمطاع وغيره بنفسها وتعود بنفسها وترسى بنفسها وتتفرغ بنفسها وترجع كل ذلك من غير أن يدبرها أحد فقالوا هذا محال لا يمكن أبدا فقال لهم إذا كان هذا محالا في سفينة فكيف في هذا العالم كله علوه وسفله انتهى. أبو حنيفة بر حكاية كيلتر لها بو جايدة أصل التوخيط نشحرخنا كيلترشتان ألدن علي القاري بر مثالنا يعني بزكي كيلتر يبتلر rububiyat tavhidini inkor qiladigan ahli kalomlardan, faylasuflardan, ya'ni dahriy demoqchilar. Ateist Allohni inkor qiladi. Alloh bu dunyoni boshqarib turgan yagona zot ekanligini inkor qiladi. Dunyoni qidam, avvali yo'q, oxiri yo'q, bu dunyo o'zidan o'zi aylanib turadi. Hech kim bu dunyoni yaratmagan, boshqarmaydi degan tushunchadagi odamlar Abu Hanifa bilan bahs qilishga kelishdi. Abu Hanifa rahimahulloh ularga aytdilarki, to'xtanglar, bahs qilishdan oldin bir misol aytaysizlarga dedilar. Shu misol to'g'ri bo'ladimi dedilar. Ayting deyishdi. U kishi aytdilarki, bir kema bor Dajlada, daryoda bir kema turibdi. O'zidan o'zi kemaga narsalar to'lib, taom, mato, hamma narsa o'zidan o'zi kemaga yuklanib, o'zidan o'zi yurib, o'zidan o'zi borgan joyda ichidagi narsalarni bo'shatib, kema yana qaytadan o'zidan o'zi daryoga tushib qaytib kelyapti. Mana shu hech kim kemani boshqarmasa, kemadagi yuklarni yuklab yoki uni tushurmasa, shuncha hodisalar o'z-o'zidan bo'ladimi dedilar. Deganlarida dahriylar aytdiki, "Yo, qanaqasiga u bo'ladi?" deydi. Qorayib qolyapti, yem. Qanaqasiga unaqa bo'lishi mumkin deydi. Qanaqasiga kema o'z-o'zidan to'lib, o'z-o'zidan daryoga tushib, taom yuklab, yana borib o'zi tushiradigan. Kimdir uni tadbir qilish kerak, kimdir uni boshqarish kerak deganda Abu Hanifa aytdilarki, oddiy bir kemaga mana shu misollarni ya'ni loyiq ko'rmayapsizlar. Bunaqa bo'lishi mumkin emas deyapsizlar, to'g'rimi? Ha. Butun olamni eng yuksak mahluqotlaridan eng zarrasigacha boshqaruvi uchun bitta tadbirkorga, ya'ni bir murabbiyga, robga ehtiyoj bo'lmaydimi dedilar. Deganlarida shu bilan muzokara tugadi. Bu muzokarani o'sha Abu Hanifa rahimahulloh dahriylarga aqliy ma'noda, falsafiy ma'noda rububiyatni inkor qilayotgan odamlarga bu misolni keltirgan ekanlar. لقد ظهرت فلا تخفى على احد الا على اكمه لا يعرف القمر بو بر شعرni keltiryaptilar. Batahqiq bu tushuncha, bu fikrdan keyin Allohning rububiyati, tarbiya kunanda boshqaruvchi zot ekanligi tushun ma'nosida insonning aqli qabul qiladi buni. Inson buni tushuna olishligi kerak. Sog'lom aql bu dunyoni boshqaruvi bor deyishligi kerak. Kim buni tan ola olmaydi? Kechasi oyni ko'ra olmaydigan odam. Ya'ni tug'ma ko'r oyni ko'ra olmaydi. Tug'ma ko'r, ko'z yo'q unda. Ko'z xususiyati yo'q. Unga oyni ko'rsatsangiz, oyni ko'ra olmaydi u. Alloh subhanahu va taolo dalil bilan isbot borligi, mavjudligi, dunyoni boshqarib turadigan zot ekanligini dalil bilan isbotlash shart emas.
quyoshni kunduzi chiroq bilan izlanmaydiki degan bedil. Ya'ni quyoshni borligini isbotlash shart emas. Ko'zi ochiq odam ko'raveradi quyoshni. Yana Abu Atohiya degan odam bo'lgan, bu 200-asrlarda o'tgan odam. Shoirlardan 6-da kelgan ekan. İsmail ibn Qasim ibn Suveyt al-Ayni al-Anzi Abu İshaq laqabı bilan mashhur. Bu kishi hatib bo'lgan. Shu kishi Allohning rububiyati to'g'risidagi bir she'rni aytgan ekanlarki, fa va ajaba kayfa yu'sal ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahid walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahid wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid degan ekanlar. Ajablanarli ishki qanaqasiga Allohga isyon qilinadi? Qanaqasiga ilohni inkor qilinadi? Allohni inkor qilishlik eng ajabli narsalardan. Alloh yo'q degan odam o'ta ajablanarli gap gapiryapti. Ko'zingiz ko'rib turgan, harakatdagi to'xtab turgan barcha narsa Allohning borligiga guvoh o'zi. Har bir narsa, har bir narsaning harakatda, intizomda turishligi Allohning yagonaligiga dalil degan gapni gapirgan ekanlar. Endi bu misollarni keltirib, yuqoridagi aslut tauhid va ma yasihul i'tiqodu alayhi ni sharhlab aytadilarki, Ali yuqori aytadilarki, Qur'oni Karim boshidan oxirgacha tauhidni bizlarga da'vat qiladi. Qur'oni Karimda hamma narsa tauhid ustiga qurilgan. Alloh subhanahu va taolo Fotiha surasida A'udhu billahi minash shaytonir rojim, Alhamdulillahi robbil alamin dedi. Alhamdulillahi. Hamd sano faqat va faqat yolg'iz bo'lgan Allohgadir. O'sha Alloh yagona bo'lgan zot robbil alamindir. Butun olamlarni tarbiyat kunandasidir, yagona zotdir. Tauhid bu ham. Mana bu oyatda Allohning rububiyat sifatining tauhidiga ishora bor. Va bu oyatni o'zida uluhiyatga ham, Allohga faqat ibodat qilishlikka loyiq Alloh ekanligiga ishora bor. Mana bundan kelib chiqib aytadilarki, Allohni tanishlik va Allohni bor ekanligini isbotlashlik tauhidni, ya'ni uluhiyat tauhidiga dalolat qilmaydi aslida. Aksi, Allohni yakka deb ibodat qilish rububiyatni isbotlaydi. Bu nima degani? Buni والحاصل أنه يلزم من توحيد العبودية توحيد الربوبية دون العكس في القضية ديابلار. Bu qoida. Bu nima degani? Allohni bor degan odam musulmon bo'lib qolmaydi. Allohni borligini tan olishlik musulmonlikni asosi hisoblanmaydi. Allohni yagona ibodat qilinadigan zot deb tan olishlik insonni musulmon qiladi. Buni o'rtasida farq bor. Shuning uchun Abu Hanifa aslut tauhid deb tauhiddan boshladilar. Aslu ya'ni Allohni borligini isbotlash, aslu mavjud demadilar. Mavjudni isbotlash demadilar. Tauhidni asli. Shuning uchun birodarlar, tauhidni o'rganishlik rububiyatni taqozo qiladi o'zi. Ya'ni tauhidning lozimlaridan hisoblanadi rububiyat. Allohning butun dunyoni boshqarish sifati. Lekin Alloh butun dunyoni yaratgan degan tushuncha insonni mushriklikdan qutqarmaydi. Chunki mushriklar Qur'oni Karimning xabariga ko'ra Alloh subhanahu va taoloni yer va osmonlarni yaratishligini inkor qilmasdi. Luqmon surasida Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard" La yaqulunna Alloh. Agar mushriklardan, Makka mushriklaridan Nabiy sallallohu alayhi va sallam dinni olib kelib,
umrlarining oxiriga qadar mujodala, bahs, ular bilan urushib, janjallashib shu dinni da'vat qilgan odamlarga yer osmonlarni kim yaratgan deb so'rab ko'ring-a, deyapti Alloh taolo. Nima deyishadi? La yaqulannalloh. La yaqulunnalloh. Ikki marta ta'kid bilan Allohga qasamki, Allohga qasamki, yer osmonlarning yaratuvchisi kim? Alloh deyishadi. Lekin yer osmonlarni yaratuvchisi Alloh degan gaplari bilan ular tavhidga ega bo'lishgani yo'q. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ya ayyuhan nas qulu la ilaha illalloh degan gaplarini qabul qilishganlari yo'q. Allohni borligini tan olish tavhidni lozim qilmas ekan, ya'ni tavhidni tan olish Allohni borligini lozim qiladi. Mana shu qoidani yuqorida keltirgan qoidani sharhi va buni dalilini keltiryaptilar. Zumar surasida ham Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allohi zulfa." Mushriklar Allohni tan olishardi. Ular xudosiz masidi. Avvalam suhbatda aytdik. Yer yuzida Allohni borligini inkor qiladigan jamoa juda ham kamchilikni tashkil qiladi. Dahriylik o'ta saviyasizlik hisoblanadi. Allohni yo'q degan jamoat yer yuzida arzimas. Va bu juda katta, ya'ni e'tibor qiladigan narsa emas aslida. Bugun bizni zamonimizga kelib, mustamlaka dahriylar, ateistlar qo'lida qattiq ezilgan millat, ummat o'laroq bu mavzularni gapirib yuribmiz. Lekin tarix sahnasiga qarasangiz, dahriylar juda ham kamchilikni tashkil qilgan. Nabi sallallohu alayhi va sallam islom dinini olib kelganlarida mushriklar so'ranga yer osmonlarni kim yaratgan deb so'rang shulardan deb mushriklarga Alloh subhanahu va taolo ishora qilsa, mushriklar nima dedi? La yaqulunnalloh deyishdi. Alloh yaratgan yer osmonni deyishdi. Ha, unda nimaga ibodat qilyapsizlar? Bu butlarga, bu sanamlarga, toshlarga nimaga ibodat qilyapsizlar desa, unga mana bunday javob berishdi: ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallohi zulfa. Biz bu butlarga to'g'ridan to'g'ri ibodat qilmaymiz biz. Ma na'buduhum, bularga ibodat qilmaymiz. Illa bularga sig'inishimiz, qurbonlik so'yishimiz, bulardan duo so'rab, bulardan najot tilashimizni sababi liyuqarribuna ilallohi zulfa. Bular bizni, bulardagi ruh bizni Allohga yaqinlashtiradi degan tushuncha boradi. Mana bu shirkning mag'zi edi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam mana shu mushriklar bilan mujodala qildilar. Shularga islomni da'vatini qildilar. Shu joyda juda nozik masalalar bor, birodarlar. Bu darslarimizni yaxshi o'zlashtirib, kelajakda shu suhbatlarimizning chegaralari, doiralarida turli xil shubhalarni solib, jumlalarni noto'g'ri talqin qilishga urinadiganlarga to'g'ri javob berishimiz uchun bu gaplar kerak. Illal yuqarribuna ilallohi zulfa bu vositani dalolat qiladi. Allohga to'g'ri ibodat qilmaydida o'rtaga bitta butni qo'yadi. O'sha butga sig'inib, but orqali Allohga ibodat qilishlikni da'vo qiladi. Nimaga desa, men to'g'ridan to'g'ri Allohga ibodat qila olmayman. Yuzim yo'q yoki gunohim ko'p. Undan ko'ra toshga sig'inaman, toshdagi ruh meni Allohga yaqinlashtiradi deydi. Mana bu shirk bu. Endi yaqinda vasila masalasi ko'tarildi. Vasila masalasini vosita masalasiga chalkashtirib, vasilani joiz degan ulamolarni vositaga nisbat berib, ularni mushriklikda ayblayotganlarga haddini bildirish kerak. Ilmiy asosda ularni lug'atni noto'g'ri ishlatayotganligini isbotlab ketishimiz kerak. Vosita shirk bu. Lekin vasilani Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu btagu ilallohi alvasilata degan. Alloh subhanahu va taologa vasila qidiringlar, izlanglar. To'g'ri, vasilaning turlarini alohida mavzusi bor. Inshaalloh uni o'rni kelganda gaplashamiz. Faqat mana bu oyatni liyuqarribuna ilallohi zulfani vosita ma'nosi borligini yaxshi o'rganib qo'yishimiz kerak. Dars eshitayotganlar yozib qo'yinglar buni. Liyuqarribuna ilallohi zulfa.
zulfa shu vosita, yaqinlashtiruvchi bir vosita vazifasini o'taydi degan da'vo. Buni shirk ekanligini aytyapti. Shorih Aliyul Qori buni misol keltirishdan maqsadlari, demak, tavhidga da'vat Allohning inkor qiluvchilarga emas. Allohni tan olib turadi-yu, lekin ibodatni noto'g'ri qilayotganlarga ham qaratilgan edi. Haq Alloh subhanahu va taoloni yaratuvchanligini bilishardi, ibodatga Alloh loyiqligini bilishardi, faqat o'rtaga vosita qo'yishardi. Mana buni Alloh subhanahu va taolo shirk dedi va o'sha davrning odamlarini Allohni tanib tursalar-da ibodatni noto'g'ri vosita bilan qilayotganlari uchun mushrik deb atadi. بل غالب سور القرآن وآياته متضمنة لنوع التوحيد بل القرآن من أوله إلى آخره في بيانهما وتحقيق شأنهما فإن القرآن إما خبر عن الله وأسمائه وصفاته وأفعاله فهو التوحيد العلمي الخبري علمي إصطلاح لارنا يتيبتلار بل كي ديبتلار قرآن كرم g'oliban suralarning g'olibi aksariyati o'z ichiga shu ikkita tavhidni oladi. Allohning yakkaligiga ibodat qilish uluhiyat tavhidini o'z ichiga oladi va rububiyat yaratuvchanlik tarkibini o'z ichiga oladi. Qur'oni Karimning bahsi asosan shundan iborat deyaptilar. Orqasidan yana bal deb izrob kalimasi bilan aytayaptilarki, balki Qur'onning boshidan oxirigacha faqat shu yo uluhiyat tavhidini yoki rububiyat tavhidini mavzu qilib oladi Qur'on. Shuning shanini, uluhiyat tavhidi qanday ro'yobga chiqariladi, qanday e'tiqod qilinadi, rububiyat tavhidi nimadan iborat, bularni tahqiqi uchun Qur'oni Karim bizlarga mavzularni bayon qiladi. Qur'on oyatlari yo xabariy jumladan tuzilgan, ya'ni jumla ikki xil bo'ladi. Arablarda, arab tilini xususiyatlarida jumla xabariy bo'ladi, jumla inshoiy bo'ladi. Xabariy jumla, xabariy jumla. O'sha bir narsaning bo'lgan yoki bo'lishligidan xabar beradi. Inshoiy jumla u yo duo ma'nosida yoki buyruq ma'nosida yoki buni qil, buni so'ra degan ma'nodagi jumlalar. Men endi soddaroq tushuntiryapman. Bu ilmiy istilohga kirsak, ko'pchilik tushunmay qolishi mumkin. Shu jumlalarni xabariy ma'nodagi xabar, Qur'on nimadan xabar beradi bizga desa, Allohdan xabar beradi. Alloh subhanahu va taoloning ismlaridan xabar beradi. Alloh subhanahu va taoloning fe'llaridan xabar beradi. Bu xabariy ma'noda Allohning zoti tavhidini bizga o'rgatadi. Bizni o'zimizga aqliy mujarrat holatimizga tashlab qo'ysa, biz tavhidni bu xususiyatlarini topa olmaymiz. Insonning aqli yetmaydi. Masalan deylik, farazan inson aytdiki, bo'ldi, Allohni tan oldim, Allohga iymon keltirdim, lekin Allohga qanday qilib duo qilaman? Savol. Qattan qanday qilib duo qilasiz? Allohning zotiga loyiq bo'lgan sifatlar bilan qanday duo qilasiz? Buni Qur'on o'rgatadi bizga. Masalan, banda aytdiki, "Ey Parvardigoro, haqiqatda men seni tan oldim, senga iymon keltirdim, lekin qanday qilib senga sano aytay? Qanday qilib senga duo qilay? Qanday qilib sendan iltijo qilay?" desa, Alloh taolo "Qul alhamdulillahi robbil alamin" deyapti. "Ayt ey bandam, hamdu sanolar faqat va faqat Allohga xosdir. U Alloh olamlarning tarbiyat kunandasi, parvardigoridir. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ham mehribon, ham rahimli zotdir." Bu sifatlarni bizga Alloh o'rgatyapti. O'zimiz topolmaymiz buni biz. Maliki yawmiddin. Qiyomat kunining, hisob kunining podshohi bo'lgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Endi qanday qilib duo qilaman men? Desa Alloh taolo aytayaptiki, "Qul ihdinas siratal mustaqim." Bizlarni eng to'g'ri, mustaqim bo'lgan yo'lga hidoyat qilgin deb duoni o'rgatyapti Alloh taolo.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Şunday hidayet yolu ki bu, şunday müstakim yol ki, bu yolge yürügeller ni sen nimetlendirgen sen. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Senin gazabinge uçuregen ve yoldan adaşıp ketkenlerinin yolu mas bu sıratul müstakim. Bizlerine şunday yolge hidayet kılgın deyip dua kılışını Allah-u Teala örgeti yaptı. Mana bu başıdan ahirgeçe tevhidini bildiredi. Kur'an ayetleri yok ki davetini bildiredi, duanı, çakırıkını bildiredi. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın yekkeligini tan alışlık bilen birge, mana şu yekkeligi anık bulgen zatke ibadetke çakırdılar. İbadetini hem yekkeleşimiz gereği biz. Allah'ın yekke ikelligini tan alış bilen birge, yekke Allah'ka gene ibadet kılıçlik hususiyetige hem ege buluşumuz gerek. Bu imanın aslı. Kur'an bana şunge davet kıladı. Haberi digende yukarıda Allah'ın zatı sıfatlarından bizge haber beredi. Allah'ke yegane bugün zatke ibadet kılışke çakırgende bu inşai cümle boladı. Haberi cümle. Davetini, ibadetini örgetedi. Kur'an ayetleri ya bir narsaga buyuradi. Ve aqimus salata ve atuz zakata. Namaz okuyunlar, roza tutunlar. Ha? Ve ahsinu yaxshilik qilinglar. Falyasum roza tutsunlar. Ud'u duo qilinglar. Bularni buyuradi. Yoki bir ibodatlarni lozimligini, farziyatini buyuradi. Yuqoridagi oyatlarga o'xshagan. Tavhidning bu xususiyatlaridan bizga ta'lim beradi Qur'oni Karim yoki hadis shariflar yoki ahli tavhidni o'sha Allohni yakka deb bilgan ibodatni faqat Allohga xoslagan bandalarga dunyo va oxiratda najotning bashoratini beradi Qur'on. Yana tavhid ahli haqida mavzu. Ular dunyoda qilgan ishlarining mukofoti oxiratda ularga beriladigan jannatning mukofotining ulug' ekanligi to'g'risida Qur'oni Karim xabarlarini beradi. Yoki shirk keltirgan, Allohni tan olmagan, Allohga mushrik bo'lgan odamlarning dunyodagi rasvoliklari, oxiratda ularning azoblari to'g'risida xabarlarini beradi. Fal Qur'an kulluhu fit tawhid. Qur'onning hammasi tavhidga bag'ishlangan. Va huquqi ahlihi va sanaihim. Tavhid ahlining huquqlari va ularni maqtoviga bag'ishlangan. Qur'onning mavzusi shu. Va fi sha'ni zammi shirk. Mushriklikni mazammat qilish uning ahllarining dunyo oxiratdagi azoblarini zikr qiladi. Qur'onning asosiy mavzusi shu. Alhamdulillahi robbil alamin. Tavhid birodarlar. Hamdu sano faqat va faqat Allohga xosdir. U Alloh butun olamlarning parvardigoridir. Tavhidmi? Tavhid. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman dunyoda har qanday bandaga zolim bo'ladimi, mazlum bo'ladimi, mushrik bo'ladimi, kofir bo'ladimi, mu'min bo'ladimi mehribonlik qilib rizqini beraveradi. Ularni ajratmaydi, dunyoda mehribonligini beraveradi. Bir dahri musulmonga kirib aytgan ekan. Sen Allohga iymon keltirganmisan? Desa, ha, iymon keltirganman. Seni Allohing qanaqa zot? Desa, uni inkor qiladigan senga o'xshagan dahriga ham 80 yil umr berib, uni rizqini beraveradigan mehribon zot deb javob bergan ekan. Ahli tavhid. Alloh subhanahu va taolo dunyoda ne'matlarini kofirlarga ham ochib qo'yaveradi. Dünya çünkü Allah'ın nazdı da bir peşenin kanatı çelik kadrıge ege emez. Dünya vaktin çelik imtihan, sarab dünyası bu. Bir gözümüzü yumup bir uygansak dünyadan ötüp getemez. Hazreti Ali'den rivayet var. Dünyada yaşayatken adamlar uhlev oturuptu özü. Uygan genimizde ölgen bolemiz. Ölsek uyganemiz de gelirler.
Shuning uchun birodarlar, tavhid ilmlarini ahamiyati shundan iboratki, dunyo matolarida ba'zan ba'zi masalalarda orqada qolib ketilsa, islom tavhid ahllari o'zining e'tiqodini kamsitmasligi kerak. Atrofingizda adashgan toifalar har doim islom ummatini xor bo'ldi, islom ummati xorlikka cho'kib qoldi degan da'vo bilan o'z maslaklarini oldinga surmoqchi bo'lishadi. Bu noto'g'ri fikr. Islom ummati hech qachon xor bo'lmaydi. Tavhid islom ummatining izzati hisoblanadi. Izzat sharaf tavhidda hisoblanadi. Inson faqat Alloh Robbi Jalla va Aloga iymon keltirish bilan izzatga erishadi. Uning dunyoda moli dunyosi bo'lmay qolishligi, ba'zi dunyoviy ishlari yurmay qolishligi bu insonni musulmonlarni dunyoda xorligiga dalolat emas bu. Bu tavhidga zid gap. Dunyoda Alloh taolo o'zining rahmon sifati bilan xohlagan bandalariga xohlagan ne'matini beraveradi. Ar-Rahim qiyomat kunida faqat va faqat mu'minlarga rahim qiladigan zot. Bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, bu ham tavhiddan iborat. Shuning uchun Rahmon deb bir kishiga ism qo'yib bo'lmaydi. Xuddi Alloh deb ism qo'yib bo'lmagandek. Chunki Rahmon sifati faqat Allohga xos. Dushmaniga ham, uni inkor qilgan bolasi bor degan mushrikka ham ne'mat beraveradi Alloh taolo. Rahim bu endi bandalarda ham bor. Faqat o'ziga iymon keltirganlarga o'ziga yaqin bo'lgan zotlargagina mehrimonchilik ko'rsatadigan zotga rahim deyiladi. Shuning uchun Rahmonni Abdurrahman deb ism qo'yiladi. Rahim Abdurrahiman bo'ladi. Rahim desa u insoniy sifatga ham loyiq bo'laveradi. Maliki yawmiddin. Qiyomat kunining podshohi tavhid bu. Qiyomat kuni hisob kitobining yagona podshohi. Butun dunyo borliq mavjudot o'lgandan keyin Alloh subhanahu va taolo xitob qiladi. Limanil mulkul yaum deb. Bugunning podshohligi kimga oid? Manaman degan dunyoni titratgan xoqonlar, pahlavonlar, podshohlar yer bilan bitta tuproq bo'lib o'lib yotibdi. Alloh yaratgan eng katta farishtalar ham halok bo'lgan, vafot etgan. Hech bitta mavjudot yo'q. Alloh subhanahu va taolo limanil mulkul yaum deydi. Bugunning podshohligi kimga oid? Javob beradigan hech kim yo'q. Alloh taolo o'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona bo'lgan qahri, g'olib bo'lgan, qahhor bo'lgan zot. Alloh bugunning podshohi deydi. O'sha kunning podshohi Alloh taolodir. Maliki Yawmiddin, qiyomat kunining podshohi, tavhid. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in, tavhid bu ham. O'zi arab tilida na'budu iyyaka aslida na'buduka ya'ni. Shunaqa tuzilish kerak. Agar jumlada fe'l keyin keltirilib, jar majrur harfi oldinga keltirilsa, bu hasr bo'ladi. Faqat va faqat sangagina ibodat qilamiz degan ma'noni iyyaka na'budu ifoda qiladi. Na'budu iyyaka emas yoki na'buduka emas. Iyyaka na'budu. Bu faqat va faqat sangagina ibodat qilamiz degani. Nima bu? Tavhid bu. Tavhid. Va iyyaka nasta'in. Va faqat sandangina yordam so'raymiz. Yordam so'rashlik ikki xil bo'ladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bandalar o'zaro bir-birlariga yordamlashishlarini ta'avun degan. Va ta'awanu alal birri va taqvo o'zaro bir-biringlarga taqvo va yaxshilik yo'lida hamkorlashinglar, yordamlashinglar. Bu yordamni so'rasangiz bo'ladi. Bir qop turibdi, og'irroq ko'tartirib yubor dedingiz, bir odamdan yordam so'rayapsiz. Ko'tarib yuborsa bo'ladi. Bir ish qilyapsiz, yordamlash desangiz bo'ladi. Iyyaka nasta'in. Allohdangina so'rashlik mumkin bo'lgan narsani bandadan so'rasa shirk bo'ladi. Masalan, menga farzand ber desa mushriklik bo'ladi. Allohdan, farzandni Alloh beradi.
mushkulotdan chiqarib yuboradigan Alloh subhanahu va taolo. Insonning qadarini, taqdirini yaxshilikka nasib qiladigan Alloh taolo. Faqat va faqat Allohdangina yordam so'raymiz degani bu nasta'in isti'ona ma'nosida. Bu ham ya'ni ta'avun ma'nosi bor, isti'ona yordam talab qilish. Bir odamdan masalan qopimni ko'tartirib yubor desangiz, asli musulmon odam aytadiki, o'shanga qalbiga solsa yordam beradi. Unda ham Allohning yordami bor. Isti'onat baribir Allohdan so'raladi. Demak, bu ham nima? Tauhid. Ihdinas siratal mustaqim. Tauhid bu ham. Ya'ni so'rayapmiz, duo qilyapmiz. Ey Parvardigoro, bizlarni hidoyat mustaqim yo'lga hidoyat qilgin. Ya'ni mustaqim yo'l nima yo'l? Ahli tauhidlarning yo'li. Bu oyat ham tauhidni dalolat qilyapti. Tauhid haqida, tauhid yo'lida yurishlik haqida duo. Tauhidni muolaja qilyapti. Siratal ladina an'amta alayhim. Tauhid yo'lida yurganlarga bu ne'matni bergansan sen. G'oyril mag'dubi alayhim valad-dolin alladina faraqut tauhid. Mag'dubi alayhim g'azabga uchraganlar. Kim edi bular? Tauhidni tark qilganlar. Dolin kim edi? Adashganlar. Qaysarlik va jahl. Tug'yon va g'ulu bilan tauhidni tark qilganlar. Bularning yo'lidan bizlarni asragin va tauhid yo'liga yo'llagin degan ma'noni ifoda qilyapti. Demak, va kaza sunna ta'ti mubayyanatan va muqarraratan lima dalla alayhi al-Qur'an falam yuhawwijna rabbuna subhanahu va ta'ala ila ra'yi fulan va zawqi fulan va wujdi fulan fi usuli dinina. Xuddi shuning singari. Sunnati saniyani ham o'rgansangiz, sunnati saniya, hadisi shariflar ham yo rububiyat tavhidini ta'lim beradi, yoki uluhiyat ta'li, ya'ni Allohgagina ibodat qilishlikka targ'ib qiladi. Hadis shariflar rububiyat va uluhiyatni tan olgan ahli tavhidlarning dunyo va oxiratdagi najotlari, mukofotlarini bayonini aytadi. Shirk keltirgan mushriklarning dunyo oxiratdagi uqubatlari, jazolarini zikr qiladi. Qur'on va sunnatning tamomila mavzusi tavhiddan iborat. Alloh subhanahu va taolo islom ummatini tavhid masalasida kimningdir fikriga bizni muhtoj qilib qo'ymadi. Ali qori shunaqa deyaptilar. Tavhidni qanday tushunamiz desa, kimgadir borib dovdirib o'tirmaymiz biz. Allohni qanday qilib yakka deb tushunishimiz kerak degan tushunchada qolib ketmaymiz. Qur'oni Karim to'la to'kis tavhidni bizga ta'lim beradi, hadisi sharif to'la to'kis bizga tavhiddan ta'lim beradi. Kimningdir zavqi, tushunchasi, fikriga muhtoj bo'lib qolmaymiz. Kimningdir ichki tuyg'ulari bilan biz harakatlanmaymiz. Bizni ochiq, oydin, yorqin yo'limiz bor. To'g'ri mustaqim yo'limiz bor. Buni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga ta'lim berib ketganlar. Mana bu tavhid. Dinimizning usulini kimningdir fikriga mahkum qilib qo'ymaymiz. Dinimizning usulini asosi Qur'on va sunnatda turibdi. Valida najidu man xalafa al-kitob va sunna muxtalifin muttaribin. Shuning uchun ham, shuning uchun birodarlar, islom tarixida aslut tavhidni, tavhidning asosini kitob va sunnatdan salaf ummat tushuntirgan yo'ldan o'rganmaganlar har doim istirobga, muammoga, doim musulmonlarning boshiga tashvish kelishligiga sabab bo'lgan. Xavorijlar Qur'on oyatlarini o'qib, undagi asl tushunchalarni salafdan emas, o'zlarining shaxsiy tushunchalaridan ta'vil qilishgan. O'zlarining mavqiflarini quvvatlash uchun foydalanmoqchi bo'lishgan. Shuning uchun o'zlari ham islom ummatini ham tashvishga qo'yishgan. Alloh subhanahu va taolo aytadi deydilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakumul islam dinan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aslut tauhidni insonlarning fikrlari,
va kelajakda ijtihod qilib yangitdan bir aqida tuzishlariga muhtoj qilib qo'ymadi islom ummatini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi. Bugun sizlarga dininglarni mukammal qilib berdim dedi. Akmaltu ya'ni mukammal qilib berdim. Va atmamtu alaykum ni'mati. Ni'matimni sizlarga to'la to'kis qildim. Ne'mat mana shu joyda birodarlar. Din shu tavhid. Vahiy ya'ni Nabi sallallohu alayhi va sallamga kelayotgan vahiy islom ummatini tavhidi uchun asos hisoblanadi. O'sha asosni Alloh taolo ne'mat deb atadi. Nimaga bu joyda ne'mat deb atadi desa ulamolar keltiradi. Bani Isroil aslida islom ummatining va insoniyat zotining ichida eng fazilatli ummat sifatida talqin qilingan edi. Tavrotda ham bu bor edi, Injilda ham bu bor edi, Qur'onda ham bor edi. Qur'oni Karim Bani Isroilni A'ud billahi minashaytonir rojim, ya Bani Isroil fazkuru ni'matiy allati an'amtu alaykum va anni faddaltukum alal alamin dedi. Ey Bani Isroil, fazkuru ni'matiy allati an'amtu alaykum. Mening sizlarga ne'mat qilib bergan ne'matlarimni eslang. Inni faddaltukum alal alamin. Boshqa olamlarga sizlarni fazilatli qildim degan edi. Mana shu fazilatni bugun boshqacha talqin qiladiganlar bor. Bani Isroil, ya'ni yahudiylar aqliy ma'noda boshqalardan ustun turadi, undog'idi, mundog'idi deydi. Yo'q. Bu joydagi ne'mat vahiy birodarlar. Islom ummati ne'matni mukammal qilib berdim degan oyatda vahiyni ishorasiga aniq turibdi yuqoridagi oyat. Bani Isroilga ham faqat vahiy bilan najot berilgan edi. Ular vahiyga xiyonat qildi. Keyin la'natga uchraganlar safiga tushib qoldi. Birodarlar, mana bu vahiy, tavhid ta'limoti bizlar uchun eng katta ne'mat. Alloh taolo atmamtu alaykum ni'mati degan ne'mat bu. Buni odamlarning fikri tushunchasiga mahkum qilmasligimiz kerak. Buni kitobi sunnatdan ulamolarning bizga o'rgatgan tavhid asarlari sharhidan o'rganib bilib olishimiz kerak. Fala varaditu lakumul islama dina. Va sizlar uchun islomni din deb rozi bo'ldim deyapti Alloh taolo. Fala nahtaju fi takmilihi ila amrin xorijin anil kitobi va sunna. Shundoq ekan biz kitob va sunnatdan tashqari manba bilan dinga tegishli bo'lgan narsalarni targ'ib qilishlikka muhtoj emasmiz. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizning ishimizdan bo'lmagan ishni kimda kim o'rtaga qo'ysa, fahuva raddun dedilar. U mardutu, rad qilinadi. Shu joyda ham to'g'ri tushunish kerak birodarlar. Ba'zi masalalarni dindan deb da'vo qilishlik kitob va sunnatdan dalil talab qiladi. Dindan deb da'vo qilinmasa, ijtimoiy masala desa, sen buni dindan deyapsan deb uni boshiga urishligimizni majbur qilmaydi. Nimaga buni aytayapman? Ba'zi masalalarni birodarlar noto'g'ri tushunib olishib, din mana shu deb odamlarning yoqasiga yopishayotganlar bor. Masalan, mavlud masalasi. Islom ummati bugungi kunda ham ilmiy bahslarni ichiga qarasangiz, mavlud marosimlarini dindan deb atamaydi hech kim. Dinni ta'limotlarini o'rganib olishlik uchun vositalardan deydi. Chunki dindan deyishlik uchun Rasululloh mavlidni qilganliklari bo'lishi kerak, sahobalar qilgan bo'lishi kerak, ular qilmagan ish dindan bo'lmaydi. Lekin siyratni o'rganish, salovatlar aytish, Rasulullohning tarixlarini imkon doirasida odamlarga o'rgatish uchun fursat sifatida bundan foydalanishlikni ulamolar bid'ati hasana sifatida targ'ib qilishadi. Buni nima uchun aytayapman? Biz kitob va sunnatda bo'lmagan narsalarni kitob sunnatdan desak xatarli ish bo'ladi. Mana shuni tushuntirish uchun buni aytib ketyapman. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Ibrohim surasida hada balag'un linnas dedi. Odamlar uchun bu balag', ya'ni tabliğ, yetkaziladigan narsa.
Qur'oni Karim ilhom orqali bir inson tushunchasi bilan hosil bo'lgan mahsulot emas. Qur'oni Karim balog'at, ya'ni yetkaziladigan narsa. Alloh taolodan kelib Rasulullohga, Rasulullohdan hech qanday xiyonatsiz ummatga yetkaziladigan narsa. Tavhid ham shundan iborat. أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم insonlarga Allohni tanish, unga ibodat qilish masalalarida ey Muhammad alayhissalom sizga nozil qilgan kitobim yetmaydimi deyapti Alloh taolo. Yutla alayhim ularga tilovat qilib berilyapti. Biz tavhid masalasida Allohga ibodat qilamiz desak, Qur'ondan xorij, tashqaridan manba qidirib yutirmaylik. Qur'oni Karim bizga kifoya. Bu gapni ozgina sharhini aytib ketishim kerak, zamonamizga tegishli bo'lgan. Bu oyatni dalil qilib keltiradigan sunnat inkorchilari bor. Mana bu oyat tilovat qilinayotgan Qur'ondan boshqa bizga manba kerak emas degan dalilni mana shu oyatdan olmoqchi bo'lishadi. Vaholanki Nabi sallallohu alayhi va sallamga din masalasidagi sunnatlarini ham Alloh subhanahu va taolo vahiy ekanligini boshqa oyatda keltiradi. Hashr surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va ma atakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Rasul sizlarga nimani keltirsa olinglar. Rasul sizlarni nimadan qaytarsa to'xtanglar. Qaytinglar dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari ham Qur'onning shorihi o'laroq, Qur'onni bayoni o'laroq bizga vahiy hisoblanadi. Ya'ni vahiy manbasi hisoblanadi. Qur'on tilovati savob umid qilinadigan savobli bo'lgan ilohiy kalom. Nabi sallallohu alayhi va sallamning hadislari bizga o'sha Qur'onning bayon qilib beruvchi, sharhlovchisi, biz tushunmagan joylarni tushuntirib beruvchisi manbasi hisoblanadi. Shuning uchun Alloh taolo Rasul nima keltirsa olinglar, nimani man qilsa to'xtanglar dedi. Va ila hadal ma'na asharat tahawi bi qawlihi fi awwal aqidatihi la nadkhulu fi zalika muta'awwilina bi ara'ina ولا متوهمين بأهوائنا فإنه ما سلم في دينه إلا من سلمه الله عز وجل ورسوله. إمام طحاوي من أشياء نرسل إشارة قلب عقيدة كتاب لرنين مهتن ده ايتاد لركي بس توخيط مسألة سده عقيدة مسألة سده أدام لرنين أز فكر لره تفسير لره مختاج مسمس ularni bu tavhid aqida matnlarining orasiga qo'shmaymiz. Biz bu masalalarda kitob va sunnatni o'ziga kifoyalanamiz. Ba'zi vahimachilar, ya'ni vahim, xayol parastlarining xayollariga ham ehtiyojimiz yo'q. Chunki din masalasi, aqida, e'tiqod masalasida Alloh subhanahu va taolo salomat qilgan zotlargina salomat qoladi. Alloh va uning rasuliga ergashgan zotlargina salomat qoladi degan ma'nodagi matnni keltirganlar. Bugun inshaalloh robbil alamin suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Demak, aslut tauhid va ma yasihul i'tiqodu alayhi matnini sharhida ko'rib chiqdik. Haq subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni o'zi manfaatli qilsin. O'zi qisqaroq shunaqa suhbatlarni davom ettirmoqchi bo'layotgandik, cho'zilib ham ketyapti. Lekin umumiy xulosada bir manfaatli ilm bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. O'zi e'tibor bersanglar, mana hozir ijtimoiy tarmoqda tavhid haqida dars o'tyapmiz. Oddiy kitob emas, juda katta mashhur allomalarning kitoblarini o'qib o'rganyapmiz. Shuni orasida o'sha bugungi kunning xavorijlarini dumlari, shoqollari kirib har turli ilmiy darsga halaqit qilyapti. Maqsadlari o'zi samimiy emas bu odamlarni. Shuning uchun ularga e'tibor bermanglar, yozgan savollarga javob bermanglar. Alloh subhanahu va taolo
tavhid ilmini to'g'ri o'rganib borishligimizda o'zi tavfiq bersin, zehnlarimizni ochsin, bu fanni yaxshi o'rganib, o'zlashtirib, unga amal qilib borishligimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Qadirdonlar, inshaalloh darslarimiz bir 10 15 20 bo'lib qolsa, orada mavzuga aloqador bir savol javoblar uchun ham bir suhbat qilamiz. Hozir bu suhbatlarimizni shunaqa ma'lum bir joyga keltirib to'xtatib davom etyapmiz. Rozi bo'lasizlar, bugungi ajratgan vaqtingizlarga ham Alloh taolo ulkan ajrlar bersin. Buni premyerasini YouTube'ga alohida qo'yyapmiz. Ba'zi birodarlarimiz uni qo'yib borishyapti. Inshaalloh barchalarimizga manfaatli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي